Intervaniya Galadaniya ozish metodikasini birinchi darsi. Intervaniya Galadaniya ozish metodikasini 4 xil turi bor. Men sizga eng ko'p tarqalgan birinchi turi 16 ga 8 metodikasini o'rgataman. Intervaniya Galadaniya ozish metodikasini qo'llaganimizdan so'ng haftasiga 7 kilogrammgacha ozish imkoniyatini beradi. Shu bilan birgalikda autofagiya ishga tushadi. Hujayralar o'z-o'zini tiklashni boshlaydi va eng asosiysi moddalar almashinuvi yaxshilanadi. Qabziyatdan siz xalos bo'lasiz. Jigar yog' bosishini oldini oladi va agar jigaringiz yog' bosgan bo'lsa, jigar yog'laridan xalos bo'lishingiz mumkin va insulin sezgirligini sezilarli darajada pasaytiradi. Ya'ni insulini yuqori bo'lgan insonlarga ham tavsiya etiladi va foydalari juda ham ko'p. Ozishga nisbatan agar siz qila olsangiz, birinchi boshlaganingizda 16-8 rejimidan boshlashingizni tavsiya etaman. Bu nima degani? 16 soat davomida ochlik, 8 soat davomida ovqatlanishingiz mumkin degan. Qizlar yaxshilab tushunib olinglar. 11:00 da zavtragingiz, kechki 19:00 da ujingiz bo'ladi. Zavtrak asosan to'yimli va oqsilga boy bo'lgan mahsulotlardan yeyilishi kerak. Intervaniya Galadaniya qilayotganingizda albatta kaloriya defitsitligi yuzaga kelishi kerak. Agar siz kaloriya defitsitligi yuzaga keltirmasangiz, 2 mahal ovqatlanib Galadaniya qilib ham semirishingiz mumkin. Shuning uchun 1200 kaloriyadan oshmasligi kerak. Ertami zavtrakka 600 kaloriya, kechki ujinga 600 kaloriya bo'lishi kerak. Endi siz nima yeyishingiz mumkin? Menyuni ko'z oldingizda ko'rsataman, bemalol bo'kib qolasiz va kun davomida hech qanaqasiga och qolmaysiz. Masalan, men tuzvoman, siz yeyishingiz mumkin. Bir marta ovqatlanishda birinchi 250 gram suv ichib olasiz. 4 ta qaynatilgan tuxum, 100 gram tvorog, 200 gram pomidor, bodring, shakarop, salat iste'mol qilishingiz mumkin. Hammasini birdan yeyishingiz mumkin ertaman. Bu 450 kaloriya bo'ladi. Oqsilga boy, uglevodi juda ham past, sizni to'yimliligingiz yuqori bo'ladi va kun davomida hech qanaqasiga och qolmaysiz. Bemalol to'yasiz. 4 ta tuxum, 100 gram tvorog, siz o'zingizga moslab tuzishingiz mumkin. Oqsillarga boy. Prosta men uglevodi juda ham kam va oqsilga boy va to'yimli tuzdim. Ertaman zavtrakka shuni yeysangiz bo'ladi. Kechki ovqatga uglevodlarni qo'shsanglar bo'ladi. Masalan, bir kosa mastava yoki salat bilan yesanglar bo'ladi. Bir kosa sho'rva salat bilan iste'mol qilsanglar bo'ladi, nonsiz. Agar non yegilar kelsa, ertaman bemalol yesanglar bo'ladi zavtrakka va iloji boricha kaloriyalari hisoblangan bo'lishi kerak. Va ujinni ham menyusini screenshot qilsanglar bo'ladi. Keyingi o'rgatadigan Galadaniya 20:4. Agar sizlarga qiziq bo'layotgan bo'lsa, like bosib, obuna bo'lishni unutmanglar.